Dolları barlar uchun tezkor xabar. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videolarimizdan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Markaziy bank 24 fevraldan boshlab xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 29.59 so'mga pastlab 10840.28 so'mni tashkil qilmoqda. Yevro kursi 6.69 so'mga ko'tarilib, 12310.22 so'mga teng bo'ldi. Rubl kursi 0.17 so'mga ko'tarilib, 136.41 so'mni tashkil qilmoqda. Manba: Qalampirus.